Uzun HTML dersidagi 43-chi qism HTML5dagi jo'grafiyalik o'rin belgilash. HTML5da geolocation API orqali jo'grafiyalik o'rin belgilashga bo'ldi. Bu iqtidorni Safari, Chrome, Firefox, Internet Explorer 9 Opera qatorliq tor ko'riklar qo'llaydi. GPS iqtidori bo'lgan kunlarda o'rin belgilash iqtidori texnik yaxshi, masalan, olma telefon. Biz olma telefonda ba'zi iqtidorlarni ishlatgan vaqtimizda sizningki navbatdagi o'rningizni ziyorat qilishni so'ratadi degandek eskartish uchur chiqadi. Dal shu o'rin belgilash iqtidorini ishlatganligini bizga eskartgan. O'rin belgilashning programma yetishda bunda 3 xil qo'llanishi bor. Masalan, abonent tabaroyinlik uchurlarni ko'rsatish yoki yangilash, abonent atrofidagi qisqidan nuqtalarni ko'rsatish, xarita va o'rin boshlash sistemasi. Masalan, biz bu oddiy kod qaraydigan bo'lsak, buningda bizga bu JavaScript kod orqali oddiy oldiki, shu bizningki hozirgi navbatdagi o'rnimizni, kenglik va meridian uchurimizni ko'rsatib beradigan holatdagi kodni ta'minlagan. Ancaq misolda bo'lsa, biz bu knopkani bosgandan keyin buningda bizga navbatdagi o'rnimizning uchuriga erishish bilan birga bu yerdagi bu Google'ning API'sidan foydalanib, Google xaritadagi o'rnimizni ko'rsatib bergan bu kodni ijro qilgandan keyin bizga oxirida ko'rinadigan unima rasmdagidek, ya'ni bu knopkani bosgandan keyin bu Qashqar rayoni deb bizning o'rnimizni hukm qilish bilan birga shu xarita rayonida shu o'rinni ko'rsatib bergan.